Nihoyat yetib keldim. Anchadan beri bunaqa joyga kelishni xohlayotgan edim. Do'stlar, bugun men betimni qitiqlatgani keldim. Evia klinik kosmetologiyasiga. 안녕하세요. Please agree above and sign below, please. 오늘 필링 그 저기 Sumkalarni joylashtirdik. Pat-pat berishdi. Hozir lifting roomlari, xonalari, protsedura, уход qiladigan xonalari hammasi alohida alohida ekan bu yerda. Bitta mana har xil apparatlar, har xil protsedura qilish uchun. Bu yerda yana boshqa protseduralar xonasi. Bu yoqda sertifikatlari, mana shu klinikada ishlaydigan, klinikani o'zini va klinikada ishlaydigan vrachlarni sertifikatlari, kosmetolog, dermatologlar ketishyapti. Please lie on the bed. Okay. Mana yoqqa yotarkanman. Endi mana yoqqa yotib yoting deyapti. Okay. So this is my skin before. Bu hozir meni protseduradan keyin yuzim. Dahshat yaltillayapti o'zi ham bor. Ana videolarda ko'rsatadigan yuz bo'lib qoldi. Thank you.